Asnoda oldimizga Ibn Abu Qahhofa, ya'ni Abu Bakr kelib qoldi. U menga dam bermoq niyatida qo'limdan chelakni oldida hovuzdan bir ikki suv tortdi. Ammo suv kamroq chiqdi. Alloh taolo uni mag'firat qilsin. Keyin Umar ibn Xattob kelib qoldi. U Abu Bakrning qo'lidan chelakni olib hovuzga tashladi. U baquvvat va mohir bo'lgani uchun shu qadar ko'p suv tortib chiqardiki, hatto odamlar suvni to'ygunlaricha ichib batamom qonishdi. Hovuz suvi esa kamayishi o'rniga tobora ko'payib boraverdi. Hatto odamlar quduq atrofiga tuyalari uchun qo'ralar ham qurishdi. Kunlarning birida payg'ambar alayhisalom Amr ibn Osni qo'shinga qo'mondon qilib, Zotus Salosilga yuboradigan bo'ldilar. Safar oldidan ikkovlari biroz suhbatlashib qolishdi. Amr ibn Os Sarvari olam sallallohu alayhi vasallamdan so'radi: "Ey Allohning rasuli, qo'shinda Abu Bakr va Umar roziyallohu anhu ma bo'la turib, meni bosh qilib tayinladingiz. Bu odamlardan qay biri siz uchun mahbubroq?" "Oyishaning otasi Abu Bakr", dedilar Sarvari olam sallallohu alayhi vasallam. U kishidan keyincha yana so'radi Amr ibn Os. So'ng Umar ibn Xattob dedilar va u zot Hazrati Umardan so'ng yana bir necha kishining nomini sanab o'tdilar. Ulug' sahobiylardan Abu Muso al-Ash'ari uylarida tahorat olib ko'chaga chiqdilar. U kishining niyati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga chin dildan komil ixlos bilan xizmat qilish, kunlarini u zot bilan birga o'tkazish edi. Abu Muso yaqindagi masjidga borib, Rasul akram sallallohu alayhi vasallamni so'radi. Masjiddagilar hozirgina bu yerdan chiqib hov anavi tarafga ketdilar deyishdi. Sahobiy ular ko'rsatgan tomonga bordilar. Axtara-axtara surishtirsalar, sahnada qudug'i bo'lgan bir boqqa kirib ketgan ekanlar. Payg'ambar alayhissalom toki tahorat olib poklanib bo'lgunlaricha Abu Muso bog'ining xurmo shoxlaridan yasalgan eshigi oldida sabr bilan kutib turibdi. Keyin u zot turgan joyga bordi. Qarasalar, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam quduq taxtasining o'rtasida izorlarni shimarib, oyoqlarini quduq ichiga osiltirib o'tiribdilar. Sahobiy u zotning qoshlariga borib salom berdilar. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam alik oldilarda, yana indamay xayolga berildilar. Abu Muso yana eshik oldiga borib o'tirdi. Bugun bir eshikbonlik qilib Payg'ambar alayhisalomni xushnud etayin deb dildan o'tkazdi. Shu asnoda Abu Bakr Siddiq kelib, eshikni taqillatdilar. Abu Muso kim dedi? Men Abu Bakrman. Shoshmay turing, men janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'rab kelay deb u zotning huzurlariga kirdi va Abu Bakr kelib ichkariga kirmoqqa izn so'rayotganini izhor etdi. Shunda u zot ijozat ber va jannati ekanligini aytib xushnud qil dedilar. Abu Bakr roziyallohu anhu boqqa kirib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga bordilar. Salomlashgach Abu Bakr ham izorlarni payg'ambar alayhisalom kabi shimarib u zotning o'ng tomonlarida quduqning ichiga oyoqlarini osiltirib o'tirdilar. Abu Muso yana eshik yoniga qaytib keldi. Boya ko'chaga chiqayotib birodari Abu Burdaga tahorat olib ortimdan yetib bor deb tayinlab kelgandi. Shuning uchun Alloh taolo birodariga yaxshilikni ravo ko'rgan bo'lsa, bu yerga yetib kelib Rasul akram sallallohu alayhi vasallam suhbatlaridan bahramand bo'lishini orzu qilib o'tirgandi. Shu payt eshik taqillab qoldi. Abu Muso shoshilib so'radi: "Kim bu?" "Umar ibn Xattobman", degan ovoz keldi. "Biroz kutib tursangiz", dedi o'tinch ohangida Abu Muso. "Men ijozat so'rab kelay." U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qoshlariga borib salom berdi va Umar ibn Xattob kelib ichkariga kirish uchun ruxsat so'rayotganini ma'lum qildi. U zot ijozat ber va jannati ekanini aytib xushnud qil dedilar. Abu Muso shoshib eshik oldiga borib Umar ibn Xattobga xitob qildi: "Kiring, janob Rasululloh sizning jannati ekaningizni bashorat qildilar." Xuddi shu tahlidda Hazrat Umar roziyallohu anhu ham boqqa kirib ketdilar va janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning chap yonlariga borib oyoqlarini quduq ichiga osiltirib o'tirdilar. Birozdan so'ng Usmon ibn Affon roziyallohu anhu ham boqqa keldilar va jannatga kirish bashorati bilan kutib olindilar. Faqat Hazrat Usmon roziyallohu anhu quduq labidagi taxtida joy qolmagani uchun quduqning janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarama-qarshi tarafiga borib joylashdilar. Sa'd ibn al-Musayyib bu voqeani, ya'ni janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'ng tomonlarida Abu Bakr Siddiq, chap tomonlarida Umar ibn Xattob, oyoq tomonlarida Usmon roziyallohu anhuning o'tirganlarini ularning qabrlari keyinchalik qay tartibda joylashganiga yo'ygan ekanlar. Bir kuni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam o'zlarining eng sodiq sahobalaridan Abu Bakr, Umar, Usmon roziyallohu anhumlar bilan Uhud tog'iga chiqdilar. Shunda hatto ongsiz, zabonsiz tog' ham azbaroyi xursand bo'lgandan titrab ketdi. Shunda payg'ambar alayhissalom uni tinchlantirdilar: "Ey Hud, tek tur, chunki payg'ambar va hamisha rostgo'y Abu Bakr
hamda ikki shahid Umar va Usmon ustingdadir dedilar. Dar haqiqat Abu Bakr Siddiq har qanday sharoitda ham biror marta yolg'on so'z aytmadilar. Ikki xalifa Umar ibn Xattob va Usmon ibn Affon din dushmanlari qo'lida shahid bo'lishdi. Yana bir rivoyatda keladiki, Umar ibn Xattob roziyallohu anhu chinakamiga mu'minlarning amiri, adil va faruq xalifasi bo'ldilar. Hazrat Umar roziyallohu anhu o'z oilasi va bolalari uchun ovqat va unni o'zi orqalab tashidi. Xalifa o'z qo'li bilan ovqat pishirib yetimlarga tarqatdi. U Allohdan qo'rqardi, hamisha Allohning rizoligini istardi. Allohga maqbul ishlarni qilishga intilardi. Bir gal otda ketayotib o'ziga o'zi yo Umar Allohdan qo'rq dedi va shu zahoti otdan tushib boshini yerga qo'yib sajda qildi va ovozi bo'lgan holda Umar kimki Allohdan qo'rqmasin deya nido qildi. U har ishda adillik qilardi, nochor, mazlum, ojiz kishilarning himoyasi edi. Hatto bir gal bir voliyga shahodatnoma berib viloyatga rahbar qilib jo'natayotib suhbat chog'ida uning o'z farzandlarini biror marta quchog'iga olib erkalamaganini bilib qolgach shahodatini yirtib tashlab quvib chiqargan ham shu hazrat Umar roziyallohu anhu bo'ladilar. U kishining yana bir odatlari bor edi. Har kuni qosh qorayg'ach o'zidan o'zi aytchi ey Umar, bugun Alloh yo'lida nima ish qilding deb so'rardi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bir hovlida yig'i ovozini eshitib u yerga kirdilar. Yonlarida sherigi ham bor edi. U yerdagi ayollarni urib turtib o'tib, dod solib yig'lovchi ayolning oldiga bordilar-da, uni urdilar. Ayolning ustidan yopinchig'i tushib ketdi. "Ur uni" dedilar. "U dod solib yig'lovchidir, behurmatdadir. U sizlarning qayg'ularingizga sherik bo'lib yig'layotgani yo'q, balki pullaringizni olish uchun ko'z yoshlarini to'kyapti. U qabrlardagi o'liklaringizga azob beradi, chunki u sabrdan qaytaradi, holbuki Alloh unga buyurgan. U betoqatlikka buyuradi, holbuki Alloh undan qaytargan." Said ibn Musayyibdan rivoyat qilinadiki, Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytdilar: "Naqadar yaxshi ikki bashorat va qanday ham yaxshi ilova, ana o'shalarga Parvardigorlari tomonidan salovat, mag'firat va rahmat bordir." Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytar ekanlarki, o'lim farishtasi alayhi assalom mu'minning jonini olgach eshik oldida turadi. Uydagilar esa shovqin soladi, ayrimlari yuzini yuladi, ba'zilari sochini to'zg'itadi, yana birlari o'ziga o'lim tilaydi. Shunda o'lim farishtasi alayhi assalom aytadi: "Nega buncha shovqin? Nedan buncha betoqatlik? Allohga qasamki, birortangizning umringizni qisqartirganim yo'q, birortangizning rizqingizni olib qo'yganim ham, birortangizga qilcha zulm qilganim ham yo'q. Agar mendan shikoyat qilib norozi bo'lsangiz, Allohga qasamki, men ma'murman, ya'ni menga shu ish buyurilgan. Bordi-yu, mayitingizdan norozi bo'lsangiz, u majbur, ixtiyorsiz. Mabodo Parvardigoringizdan norozi bo'lsangiz, unda sizlar kofirsizlar. Men sizlarga qayta-qayta kelaveraman, hattoki birortangiz tirik boqiy qolmasiz." Xullas, kalom musibat yetgan odam o'ziga o'lim vayil tilab duo qilsa, yoki yuziga ursa, yoki yoqasini yirtsa, yoki sochini yulsa, yoxud to'zg'itib kesib yuborsa, u erkakmi, ayolmi, Allohning g'azabi va la'natiga duchor bo'ladi. Musibat yetganda songa urush ham ajrni ketkazishi, shuningdek musibatga uchragan odam kiyimini yirtsa, yoki yuziga shapatilasa, yoki yoqasini yirtsa, yoki sochini yulsa, yoki go'yo nayza olib Robbisi bilan jang qilmoqchi bo'lganday ko'rinish ham rivoyat qilingan. Na'udhu billah, Allohdan panoh so'rab qolamiz. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning xalifalik yillarida adolat bilan ish tutganlari, ayniqsa faqir, nochor, mazlum kishilarga jon fido qilganliklari tillarda doston bo'lib ketgan. U kishining xalifalik yillarida bir odam janjalkash, shaddod xotinining janjallariyu baqir chaqirlaridan to'yib xalifaga shikoyatga keldi. Umar roziyallohu anhu ning eshiklari oldiga kelib, endi chaqirmoqchi bo'lib tursa, ichkaridan ayol kishining qattiq-qattiq gapirgani eshitildi. Boyagi kishi hayron bo'lib qoldi. Quloqlariga ishonmadi. Nahotki xalifaning xotini baqir chaqir qilayotgan bo'lsa, astoydil quloq solsa xalifaning xonimi Ummu Gulsum eri Hazrat Umarga qattiq gapirmoqda. Xalifadan esa sado chiqmasdi. Xotinidan shikoyatga kelgan odam o'ziga o'zi shunday dedi: "Men xotinimning janjallaridan, uning yomon fe'lidan, menga nisbatan hurmatsizligidan xalifaga arzdod qilib kelgandim. Bu qanday bedodlikki, mening boshimdagi g'am alam xalifaning boshida ham bor ekan. Yaxshisi bu yerdan tinchgina keta qolay.
U qaytib ketayotgan edi. Umar roziyallohu anhu uni ko'rib qoldilar. "Nega kelding-u, nega ketyapsan?" dedilar. "Sizga xotinimdan shikoyat qilib kelgandim. Qarasam, bu dard, bu tashvish sizning boshingizda ham bor ekan. Shuning uchun shikoyat qilishdan kechib qaytib ketayotgan edim," dedi arzga kelgan kishi. "Agar gap shundoq bo'lsa, endi menga yaxshilab quloq sol," dedilar xalifa. "Oiladagi ayollarimizning bizga sabr-qanoat, toqat bilan qilgan xizmatlari ham, ayni paytda erining zimmasida uning haqlari ham bor. Xotinim jahannam otashi bilan mening o'rtamda bir parda to'siqdir. Ko'nglim u bilan rohat topadi, haromga boqmayman, chunki u menga xotinlik vazifasini qiladi. U uyim va mulkimning qo'riqlovchi muhofizidir. Uydan chiqsam, u uydagi mol-mulkimni saqlab, bekalik vazifasini bajaradi. Kiyimlarimni yuvib tozalaydi, uyning boshqa yumushlarini bajaradi. Hamma yoqni orasida tutadi. Bolalarni yuvib, tarab, yedirib, ichiradi, tarbiya qiladi. U mening ovqatimni pishirib oldimga qo'yadi. Boshqa yumushlarimni qiladi."